Assalamu alaikum, kanalımda hoş gelirsiniz. Eğer kanalımda birinci marta bulsanız, oziq sirlarını, foydali maslahatlarını ko'rib borish uchun kanalga obuna bo'ling. Bugün sizga o'zim oziq vaqtida iste'mol qiladigan bir sirni ochmoqchiman. Videoni diqqat bilan kuzatib boring. Bu uchun bizga bir stakan kefir kerak. 0%lik kefir kerak yoki 1%lik. Bitta limonni yarim qismini kesib oldim. Mana shu miqdorda. Mana shuni kefirni ustiga siqamiz. Bir choy qoshiq koritsa solamiz. Endi buni ustidan naturalni asal solamiz. Mana aralashmamiz tayyor bo'ldi. Bu aralashmani har kuni uyqudan oldin bir stakanda ichib yotamiz. Organizmni tozalab, bizni ozdirishga yordam beradi. Ichakdagi shlaklarni tozalaydi organizmni. Bütün vücudumuzda oshqozonni tozalaydı. Organizmga juda ham foydali ichimlik hisoblanadi. Mana shunday sharoitda o'zimiz har xil foydali aralashmalar, ichimliklar tayyorlab, bu sharoitda o'zishimiz mumkin. Savollar bo'lishi mumkin. Qancha vaqtda ichamiz bu ichimlikni deb? Oqlagan vaqtgacha ichib yurishingiz mumkin. Bunda bir marta yotishdan oldin ichasiz. Yog'larni pichir-pichir yoqadi. Homilador ayollar, bolalar, hattoki emizdiruvchi onalar ham ichishi mumkin. Sog'ligimiz uchun zarar yo'q. Aksincha juda ham foydali. Mana shunday sharoitda o'zimiz har xil ichimliklar tayyorlab foydalanishimiz mumkin. Orada xohlagan mevamizdan bir dona yeymiz. Men bir dona kivi yeyman. Kivi juda ham yog'larni yo'qotishga yaxshi yordam beradi. Shu uchun ozish vaqti kividan ko'proq foydalaning. Mana shu kivi yordamida yog'lardan xalos bo'lish mumkin. Bu uchun biz har kuni ovqatdan oldin bitta kivi yeyishimiz mumkin. Bundan tashqari albatta kun davomida 2 litr market suvi ichish shart. Ko'pchilik yozadi, qanaqa suv bo'lishi kerak, kran suvi bo'ladimi yoki market suvi ichish kerakmi deb. Market suvi ichasiz, market suvidan mineral gazsiz suv ichasiz 2 litr kun davomida. Agar sovuq icholmasangiz, ozgina qaynagan suv qo'shib ichishingiz mumkin. Mana shunday sharoitda o'zimiz har xil ichimliklar tayyorlab foydalanishimiz mumkin. Agar video yoqsa like qo'ying, izohlaringizni qancha ozyapsiz kommentariyaga yozib qoldiring. Men uchun bu qiziq. Videoni shu yerda tugataman. Bugunga mana shular, keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'ling.